Assalomu alaykum do'stlar. Hozir men Toshkentdan Samarqand bo'ylab ketyapman. Toshkentdan yo'lga chiqqanman, Navoiyga borishim kerak, oxirgi manzil. Mana bu yo'lda qarg'alarni ko'rib qoldim. Juda ham ko'p qarg'a ko'p ekan. Hali Samarqandga yetib kelganimiz yo'q. Adashmasam Xonim Qo'rg'on degan joydan o'tdim. Endi bilmayman, qarg'alar qanchalik ko'rinyapti. Yo'l to'la qarg'a. Ana bugün 6 may günü ertalab tongi 4:30 qarg'alar ko'ringlar. Butun yo'l bo'yi qarg'a ko'rib kelyapman. Juda ham ko'p. Shu xonim qo'rg'onga kirganimdan agar xato o'qimagan bo'lsa, qarg'alar bosib yotib yo'lda. Juda ham ko'p qarg'a ko'rdim. Sal kamayib qoldi mana hozir bu yerda bitta qarg'a ko'ryapman. Shu qarg'alar kamaydi. Atroflarimiz qirlik mana. Ertalabki tongi soat 4:30. Yana qarg'alar. Mana qarg'alar qanchalik ko'rinyapti mana. Ko'ryapsizmi yo'qmi? Juda ham ko'p qarg'a. Bula kışta buluşardı. Uzbekistan diyorsa yakınlaşmakta. Bakar tüyap. Lakin hala hanoz kargalar Uzbekistan'da. Doğrusu uzun korkup gittim. Maşına taygı 5-6'da todalanış kırgeni gel. Ben o joyda video alamadım. Lakin bana asfaltta qarg'ani ko'rishimiz mumkin. Mana qarg'alar. Yo'l chetida qarg'a. Endi video qanchalik olyapti bilmadim endi to'g'risi. Balki ko'ringandir sizga, balki yo'q. Osma tezlik. Samarqand viloyatiga xush kelibsiz. Samarqandga kirib keldik. Mana Samarqandni postiga ham kirib keldik, o'tdi bu yerdan. Samarqand postigacha qarg'alar juda ham ko'p edi. Bu yerda qarg'alar ko'rinmayapti. Bir tong yorishyapti, havo bulutli. Juda yoqimli havo bo'pti. Samarqand viloyatida atroflarimiz daraxt, ko'm-ko'k maysalarni ko'ryapmiz. Tezlik 60-70 ko'rsatilgan. Yo'q, 50 ko'rsatilgan ekan. Bulung'ur tumani. Mana yana qarg'a yo'lga chiqib kelyapti. Juda ham ko'p qarg'alar bor ekan. Ajablanganim ular mashinadan qo'rqmayapti. Yo'lda qarg'a o'layotganini ham ko'rdim, demak shu transport vositasi urib yuborgan. Roza kunlarida umuman bu ulug' kunlarda hatto chumoliga azor bermasa kerak. Bu oyda ginalarga chek qo'yib, yaqinlaringiz bilan yana ham yaqinroq bo'lib, bir-biringizni kechirib, yaxshi niyatlarda
yaxşılıq sarı intiliş gerek. Albatta har qanday holatda ham bir-birimizni kechirishimiz kerak. Atrof juda ham chiroyli, mana daraxtlar ko'rib turibmiz. Juda ham chiroyli. Mana yana qarg'a yo'lga chiqib kelyapti. Nima bor yo'lda bilmayman. Akım avtomashinanın çırağına çıkıp geliyordu. Şimdi hazır kıp yapırken de şu ulu güllerde benimce kargalar gol işte koklaş yaptı. Halim bu ben de yani. İhtiyat bol görüş gerek. Mana yo'l o'rtasini qarg'a yuribdi. Juda ham qaratda qoldi. Tezligimiz 90 kursat yaptı yani navigatorda 90 tezlik cheklangan. Biz esa 80 ketyapmiz. Nu mana avtomashinani baloni 15 deb bo'lgani uchun tezlik har xil ko'rsatadi. Bu zavodskiy 15 qo'yilgan, ya'ni avtomat qarovga. Bu yerda mana 82 bo'lganda, bu yerda 84, 85 ko'rsatyapti. 3 tezlikka fark qiladi. Mana hozir 90 ga chiqdi. Bu yerda 87. Bu yerda ham aynan shu 87 ni ko'rsatmoqda. Belgilangan tezlikdan oshganimiz yo'q. Ya'ni yo'l qoidalariga qat'iy amal qilgan holatida biz Samarqandni yo'lida ketyapmiz Navoiyga qarab. Xudo xolasa navigator ko'rsatishi 821 da, ya'ni biz Navoiy shahrida markazida bo'lishimiz kerak. O'ylaymanki, shu aytilgan vaqtda yetib boramiz. Atrof juda ham chiroyli, daraxtlar ayniqsa yo'l bo'yida ko'rishimiz. Bemorlar yurdi yoz kunlarida birorta bir gilamchani olib yonboshlab dam olsangiz bo'ladi daraxt ostida. Judayam yoqimli bo'lsa kerak albatta. Shu yil yanvar oyida yangi yildan keyin Samarqandga kelgandim. Bu haqida video ham olganman. Faqat YouTube tarmog'iga qo'ya olmadim. Chunki vaqt bo'lmadi, video juda ham uzun bo'lgan edi. Shunga uni kesib, uni to'g'rilab, yana kerakli joydan qo'yish vaqt talab qilgani uchun to'g'risi vaqtim ham yetardi, kompyuterim hozir og'ir ishlagani uchun uni montajida hozir qiynaldimda. Montaj qilmadim. Sababi 3-4 soat video bo'lgan edi, shundan kerakli daqiqalar kesib olishim kerak edi. Va albatta har bir videoni men montaj qilishdan oldin, kesib to'g'rilashimdan oldin kamida 5 marta 6 marta ko'raman, u deganda 20 soat vaqt qoladi. O'yladimki, bu video ko'plarga qiziq bo'lmaydi, shuning uchun bu video o'zimni xotira bazamda qoldi saqlanib. Albatta qachondir vaqt bo'lib, bemalol bo'lib qolganimda shu videolarni ko'rib chiqib
yıllar davomida belki o şey videonu ham koysam gerek. Bu juda ham chiroyli xotiralarga ega bo'lgan video men uchun. Sababi ko'p yilgi orzuim edi Samarqand shahrini ko'rib, Amir Temur qabrlarini ziyorat qilib, rahmatli birinchi prezidentimiz Islom Karimov qabrlarini ziyorat qilish maqsadi bo'lgan edi. O'sha maqsadlarga yetgan kun edi. Juda ham sovuq, juda ham izg'irin Samarqandda mehmonxonalar sovuq. Juda ham qiyinchilikni o'tgan oilamni olib borgan edi. Endi mana bugun 6 may. Navoiy shahrida rizqimiz qo'shilgan ekan va Xudo xolasa nasib qilsa biz Navoiy shahriga qarab ketyapmiz. O'ylaymanki, eson-omon yetib olib oldimizga qo'ygan maqsadlarimizga erishib, albatta Toshkent yosh radarlama kompleksi qaytib boramiz degan umiddaman. Tezlik 90, bu yerda radar ikki tarafga qo'yilgan. Demak, biz bemalol shu yurib kelgan tezlikda ketsak bo'ladi, sababi tezligimiz unchalik oshgani yo'q. Do'stlar, demak biz davom etamiz. Biz guzashdan charchamayin. Hammaga rahmat. Mana do'stlar, hozir men Navoiy shahri yaqinlashib qoldim. Yo'lda bir narsaga guvoh bo'lyapman. Ertalabki soatimiz 7dan 58:04. Ya'ni 8 bo'lyapti. Juda ham ko'p o'quvchilar, yana maktablar juda uzoq shekilli. Piyoda yurishar ekan. Unisiga chidasa bo'ladi. Bitta narsaga to'g'risi e'tibor berishdan xohlardim. Mana shu yo'l belgilari qo'yganmiz, peshvoz belgilari. E'tibor beryapman, avtomashinalar peshvoz yo'l belgilariga umuman amal qilishmayapti. Agarda men to'xtaydigan bo'lsam, orqamdan kelib urishi ham aniq. Imkoni bo'lsa, shu peshvozlarni oldiga svetofor qo'yganim menimcha ma'qulmi deymanda, bu katta trassada beton yo'li to'g'ri, endi ha deb avtomashina to'xtatish ham odamni jahlini chiqarishi mumkin, lekin birinchi o'rinda ya'ni bolalarning xavfsizligi bizga muhim deb o'ylayman. Sababi hozir o'ylab qoldimda, bularning o'rnida meni bolalarim bo'lsa nima qilgan bo'lardim degan fikrga borib qoldim. Yoki o'ylaymanki, yo'l ustidan ko'prik yo'llarini qilish yoki yer osti yo'llarini qilish o'ylashimiz kerak deb o'ylab qoldim. Shu aynan mana shu maktab bolalar uchun, aholi uchun xavfsiz bo'lamiz degan maqsadda video qilyapman. Ko'p narsani o'tkazib yubordik, juda ham ko'p narsani. Albatta bu yerda ham Sardoba MFE bor ekan. Mana Navoiy shahriga ham Xudo xolasa burilib oldik. Kirganimizda o'ng qo'limizda Favora restorani bor ekan. Sal videoni kechroq yoqdim. Navoiy yo'llari. Shahargacha 3 km deb ko'rsatyapti bizni navigatorimiz. Xohlasa bugungi kunimiz Navoiy shahrida o'tadi.
Navoiyni sentriga kelgan ko'rinaman. Binolarni ko'rib turibmiz, chorraqa. Ushbu chorraqadan biz chapga burilishimiz kerak. Manzilimizga 3 kilometr qoldi. Domlari juda ham ajoyib ekan. Juda boshqacha domlari. Son sanoqsiz kameralar. Mana atrofdan ko'ringlar. Bu Navoiy shahri. Doğruya gidiyoruz. O'ng qo'limiz adashmasam bu Alisher Navoiy bog'i. To'g'ridami? Navoiy shahriga birinchi bor kelyapman, ilk bor deganim. Charchaganimizdan gaplarimiz ham charchab ketyapti. Shahar chiroyli ekan. Shahar. Ayniqsa daraxtlar yoqib turibdi. Juda ham. Atroflar toza. Birorta musor ko'rinmaydi. Metre joy qoldi. Boradigan joyimiz uchun. Atrofida parkovka topishim kerak. Mana Navoiyni sun degan joydamiz. Atroflarni ko'ringlar, juda ham chiroyli. Bu yerda kattagina maydon bor ekan. Menga yoqqani aynan mana shu katta trassa bo'yida.
yani park uchun joy qo'yil qilingan ekan. Shunday yo'l yoqasida park uchun alohida joy qilib, yani znak qo'yib qo'yishgan. Albatta bu juda ham qulay, yani avtomashina to'xtashi uchun juda ham qulay joy. Navoiy shahrida juda ham ko'p sariq avtomashina kuzatsa bo'lar ekan. Juda ham ko'p.